Лазерная шлифовка qimmat protsedura, arzon emas. Шлифовка ga tayinlash kerak, шлифовка paytida и шлифовка dan keyin ham tayinlash kerak, еще плюс домашний уход. Yo'q, boshqachasiga результат kutish kerak emas. Manga judayam ishi yoqadigan vrach dermatolog bor, faqat u O'zbekistonda emas, zo'r результат beradi. Mana o'shani обучения sini o'tganimda, ularni ishlarini ko'rib, да, реально круто, вот результат bergan, mana shunaqa ishlash kerakda. Но bu qimmat protsedura, oson emas. O'shaning uchun har doim aytamanda, mana o'zimni qizlarimga ham aytaman, boshlanganda сразу to'xtatish kerak problemani, лечения ni сразу qilish kerak, o'tkazib yubormasdan. Bizada unchalik qarashmaydida, bee'tibor, vaqti yo'qmi ularni bolalarga qarashga, o'ziga qarashga.